Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar, yaqinlarim. Mana bunaqa кофточка larimizni video обзор qilyapman. Qora американка, mana, rosayam chiroyli. Buni kaltaligi ham bor, американка. Keyin mana ikkita американка qora rangda bor. Keyin esa mana bunaqa bo'yni лодка li har xil rangda bor. Bu розовый, qora ko'rsangiz, pudra цвет, judayam yaxshi. Keyin qizil цвет, mana hozir оранжевый цвет da mana bunaqa лодка li. Bu rosayam yaxshi, как водолазный, materiali zo'r, mana. Keyin коричневый ko'rsangiz, бежевый, mana rangi бежевый ham bor. Mana bunaqa розовый.